Assalomu alaykum, kanalim a'zolari va mijozlar. Navbatdagi darvozamizni ham o'rnatib oldik. Qo'l mehnati Chust shahriga o'rnatdik. Shu haqida bir video loyiha qildik. Ma'lumot beruvsak, 1800 ta bo'lgan, 2 qavatli shunkada bo'lgan darvozamiz. Hozir qulupga qo'yildi mana, urug'inga qilib. Zamoqlarda ham zubirlar qo'yilgan. 8x8 profil 201 tengada 6x4 qalinidan bo'lgan. Ichki taraflarini ham ko'rsatib o'tsak. Ochilyapti. Center zamon bo'lgan. Yo'qolmasa, yo'qolmasa, yuklab ishlash mumkin. Bu yilgi narxlar o'zgarishga qoldi. Hozir narxlar ko'tarilgan, lekin qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib qilib beryapmiz. Imkoniyat darajasida zamoqlarni ham yaxshi, baholi zamokdan qo'yilgan. Ochilyapti, ishlari ham yaxshi. Baholi ham, hali metaldan bo'lgan. Xonadon egalari ham ko'rdilar. Assalomu alaykum, O'zbekiston ahli. Mana shu do'stimiz Farhodjonni qachon bizga ham darvoza qilar ekanlar deb yurardik. Mana Xudoga shukr, mana niyatimizga yetdik. Xudoga mana qilibdilar. Otadan kattaroq mana Farhodjon sizga. Darvoza hafta to'lindagidan chiqdi, sifatli bo'ladi. Xudoga shukr, bo'lsa, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Aytilgan vaqtda o'z vaqtida ko'rinib beryapman. Yo'qolar bo'lsa buyurtma berishlaring mumkin. Xudo xohlasa imkoniyat darajasi sifatli mustahkam. Arzonroq qilib tayyorlab beramiz. O'zbekiston bo'ylab xizmatimiz. Xudo xohlasa rahmat.